Men uni ishga olmadim. Osmondan tushib qoldimi? Shotga ishga kirdim dedi. Endi nima qilay? Shuncha joy bo'lib turib, aynan o'sha joyga. Mak-mak qilma, Barno. Ha, men mak-mak bo'lib qoldim-da. Shu-shuiz chiroyli gapiradi. Oy, meni shu-shuyim emas. Orif aka deydi. Men o'zim eshitdim. Mana shu quloqlarim bilan eshitdim. Siz ishga olibsiz. Kimgadir telefonda gapirayotgandi. Sen unga ishonasan, a menga emas. Men qulog'imga va ko'zimga ishon. Yaxshi. Men gapirmayman-u, ashula aytyapman. Hm? Nima xohlayapsiz mendan? Boring, o'sha shoshangiz bilan baxtli bo'ling. Meni shu-shuyim emas u. U atayin qilgan, bilmayapsanmi? Ozgina ishlatgan miyangni. Bu demak telefonda gaplashgan bo'lsa, atayin bizani uyushtirish uchun, urushtirish uchun mana shunaqa ish qilgan. O'zingiz ham mak-mak bo'lib qoldingiz-u. Endi sizni chiroyingizni ko'rib makillab qoladi-da odam. Nima qilay, bo'lmasa makillamasdim men. Shu-shuni yoniga boring, u judayam chiroyli soqov bo'lib qolarmidingiz?